Parkovkani qarang, bemalol bu yerda telebashlarni ko'rdingiz, tanidingiz. Mana bu zar Sharstanskiy. Shundoq orqasida xullas bu joyimizda ofis qilingan. Ikkinchilikni ham bo'g'iradi dizgeluvchi, misol uchun logistika yoki aytishniklar yoki boshqa ofis qilib qo'yaman dizgeluvchi zo'r variant ekan. Lekin mana shu idealni qilib qo'yibdilar. Uyutni, takoy shinam deydi-ku, lekin did bilan qilib qo'ygan ekanlar. Hozir ko'rsataman hamma joyini. Lekin besh ketasi bor-ku. Joy archalar qilib chiroyli qilib qo'ygan ekanlar. O'rab mana bunaqa hozir ichkari tomonlarini ham ko'rsataman. Ketdi. Mana bu yerda kirishimiz bilan biz endi orqa tomondan kiryapmiz. Remotlarni ham lekin zo'r qilib qo'yibdilar. Xullas, bu joyimizni 100 kvadrat Sharstanskiy Karzinkan shundoq orqasi bu podyezddan kirish eshigimiz bo'lyapti. Mana bu yerda bitta xona, bu yerda mana ikkita sanuzel qilingan. Bu yerda oshxona. Bu joyga nima qilsangiz bo'ladi? Bir xilla ham yashab, ham ofis qilsangiz ham bo'ladigan joy. Ofis. Mana shu joyimizda. Xullas, bu joyimiz Sharstanskiyda 100 kvadrat, narxi 1,5 ming so'ralyapti. Kaliti o'zimizda, liboy payt telefon qiling, ko'rsatamiz.